Assalomu alaykum, Avtoshina kanalimiz obunachilari. Bu bozor ichidagi konteyner do'konimiz. Qisqa qilib video qildim. Faqat sizda katta ballonlarni, traktor ballonlarni degan akalarimizga, klientlarimizga mana bizda hamma razmerdagi ballonlarimiz оптом narxlarda доставка xizmatlarini yo'lga qo'yganmiz. Bu videoda mana ko'rib turishlari mumkin. Kimga qanaqangi ballonlardan kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Pico razmerimizdan tortib katta Orion ballonlarimizga yetib kelgan. Trekker razmerlarimiz, Lasetti ballonlarimiz, katta ведущий traktorlarimiz uchun 82larni oldi ballonlari, KAMAZ ballonlarimiz, Samsung ballonlarimiz, Isuzu ballonlar, UAZ texnikalari uchun 3-4 xil turdagi ballonlarimiz, mana mini traktorlarimiz uchun 28 oldi ballonlari. Bu videoni qisqa qilib обзор qilyapman. Kimga qanaqangi ballonlardan kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bizni do'kon Dang'ara запчасть bozorida joylashgan. Video yoqqan bo'lsa, bitta layk tugmasini bosib qo'yasizlar, do'stlar. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor. Ballonlarimizni narxlarini оптом narxlarda qilib beryapmiz. Pastda nomerlarni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.